Assalamu alaikum. Men Xor Davlat tibbiyot universiteti ortopedik stomatologiya va ortodontiya kafedrasi dotsenti Nurova Shohsanam. Bugungi mavzumiz tishlarning qisman yo'qotilishi, protez maydonining anatomik topografik xususiyatlari. Bugungi mavzumizga kirib chiqadigan quyidagi rejalardan iborat. Protez maydonining to'qimalar obyektiv tekshirish usullari, qisman olib qo'yiluvchi tish protezlarining turlari va ularning salbiy va ijobiy xususiyatlari. Keyingisi yoyilib tish protezlari tayyorlashda ishlatiladigan asosiy va yordamchi ashyolar, ularning fizik ximik xususiyatlari, markaziy okluzion aniqlash asoslari, fiziologik nisbiy tinchlik holati, turli xil qisman tishsizlikda markaziy okluzion aniqlash asoslari va yuz yoylar va ularning protezlashdagi ahamiyati. Tish qatorlar nuqsonlari quyidagilardan iborat: birlamchi adentiya, ikkilamchi adentiya, ikkinchi guruhimizda esa qisman birlamchi va ikkilamchi adentiya, to'liq birlamchi ikkilamchi adentiya, uchinchi guruhda haqiqiy adentiya, yolg'on adentiya, to'rtinchi guruhda orttirilgan adentiya, tug'ma adentiyadan tashkil topishi mumkin. Tish qatorlari nuqsonlari quyidagilarga bo'linadi: yo'qotilgan tishlar soniga qarab, birinchi guruhimizda kichik nuqson 1tadan 3tagacha, o'rta nuqson 4tadan 8tagacha, katta nuqson 9tadan 13tagacha bo'ladi. Nuqsonlar joylashishiga ko'ra: nuqson old tishlar sohasida, nuqson chaynoq tishlar sohasida, nuqson tish qatorlari burchagida. Keyin nuqsonlarimiz bo'lishi mumkin: chegaralangan bir tomonda, ikkala tomonda, chegaralanmagan bir tomonda, ikkala tomonda va aralash nuqsonlardan iborat. Qisman tishsizlik etiologiyasi: tishlarning chiqishining buzilishi, sut tishlar priksi vaqtida o'tkir yallig'lanishlar, doimiy tish murtaklari zararlanib yo'qolishi, sut tishlarining erta olinishi va kech tushishi, karies va uning asoratlari, parodont kasalliklari, o'tkir va surunkali tub travmalar, yuz jag' sohasida uchraydigan yallig'lanishlari va o'sma kasalliklari oqibatida qisman tishsizliklar kelib chiqishi mumkin. Tish qatorlar nuqsonlarining klinik simptomlari: tish qatorlari uzluksizligining buzilishi, tish qatorlarda mustaqil faoliyat ko'rsatuvchi va faoliyat ko'rsatmaydigan tish guruhlarining paydo bo'lishi, funksional va nofunksional parodontning funksional zo'riqishi, tish qatorlari okluzion yuzalarining deformatsiyasi, chaynash va nutqning buzilishi, tishlar yo'qotilishi tufayli chakka pastki jag' bo'g'imidagi o'zgarishlar, chaynoq mushaklaridagi o'zgarishlar, yuzda estetik nuqson paydo bo'lishi. Kennedy klassifikatsiyasi bo'yicha 4ta guruhga bo'lingan, ya'ni birinchi guruhimizda bu ikki tomonlama chegaralanmagan nuqson, ikkinchi guruhimizda esa bir tomonlama chegaralanmagan nuqson, uchinchi guruhimizda esa bir tomonlama chegaralangan nuqson, to'rtinchi guruhda esa ikki tomonlama chegaralangan nuqsonlar keltirilgan. Gavrilov klassifikatsiyasi bo'yicha tish qatorlar nuqsonlar tasnifi: bir tomonlama chegaralanmagan nuqson, ikki tomonlama chegaralanmagan nuqson, bir tomonlama chegaralangan nuqson yon tishlar sohasida, to'rtinchi guruhda esa ikki tomonlama chegaralangan nuqson tishlar sohasida. Beshinchisi esa chegaralangan nuqson old tishlar sohasida, aralash nuqson jag'larda bir donadan tish saqlanib qolsa, bu ham tish qatori nuqsonlari hisoblanadi. Tish qatori nuqsonlari qisman ikkilamchi adentiya yer yuzida turli regionlarda eng ko'p tarqalgan bo'lib, ma'lumotlarga ko'ra 75% tashkil etadi. Qisman ikkilamchi adentiya yuz jag' sohasida spetsifik asoratlar rivojlanishiga olib keladi. Bunda biz papilladon fenomeni, chakka pastki jag' bo'g'imi disfunksiyasi va chakka pastki jag' bo'g'imida og'riq sindromlarini ko'rishimiz mumkin.
qadam fenomenida har bir tishning antagonistida to'rt taraflama kuch ta'sir etishi ko'rsatilgan. Antagonist tishlar yo'qotilgandan keyin yuqori jag'dagi tishimiz pastga qarab yo'qotilgan tish o'rnini to'ldirishga harakat qiladi hamda pastki jag' harakatini chegaralab qo'yadi. Bu holatda faqatgina chegaralangan paytda vertikal harakatni kuzatishimiz mumkin. Klinik tekshiruvlar, so'rov, bemor kelgan so'rab surishtiriladi, kasallikning rivojlanish tarixi, obyektiv tekshiruv, qo'shimcha maxsus tekshiruv usullari. Tashxis qo'yishda morfologik qism, qisman tishlar yo'qligi, qisman ikkilamchi adintiya bo'lishi mumkin, funksional qism, chaynab samaradorligini yo'qotilishi, shu kasallik asorati va qo'shni o'tkazgan kasalliklar bemordan so'rab surishtirilib, keyin tashxis qo'yamiz. Lyut bo'yicha og'iz beshlik shilliq qavatining beriluvchanligi, sagittal fibroz soha, medial fibroz soha, shilliq qavat, suyak usti qobig'iga birikkan bo'lib berilmaydigan shilliq qavat. Ikkinchisi, yuqori jag' alveolar sohasi, periferik fibroz soha, shilliq osti qavati bilinar, bilinmas, minimal beriluvchan shilliq qavat. Uchinchi guruhimizda esa yuqori tanglayning old qismi burmali soha, yog'li soha, o'rtacha beriluvchan soha. To'rtinchisida yuqori tanglayning orqa sohasi, bezli soha, shilliq osti qavati qalin bo'lib, yog' bezlari bor, ko'p beriluvchan shilliq qavat hisoblanadi. Supli bo'yicha og'iz bo'shlig'i shilliq qavati 4 sinfi. Shilliq osti qavati qalin, bir xil qattiq shilliq qavat, shilliq osti qavati atrofiyalangan, qattiq quruq shilliq qavat, yumshoq shilliq qavat. To'rtinchisi harakatlanuvchi burmalardan yupqalashgan shilliq qavatdan iborat. Og'iz bo'shlig'ini protezlashga tayyorlash usullari: terapevtik, xirurgik, ortodontik, ortopedik. Olib qo'yiladigan tish protez turlari konstruksiyasiga ko'ra 3 guruhga bo'linadi. Olib qo'yiladigan ko'priksimon protez, qisman olib qo'yiladigan plastinkali protez va yoyilib protezlar. Mana rasmda protez turlari ko'rsatilgan. Buyuk protezlar, keyin olib qisman olib qo'yiluvchi plastinkali protezlar hamda ko'priksimon protezlar keltirilgan. Rumpel bo'yicha tish protezlari chaynov bosimini tarqalish turlari: fiziologik olinmagan tish protezlar, yarim fiziologik olinadigan ko'priksimon protezlar va yoyilib protezlar, fiziologik bo'lmagan qisman olib qo'yiladigan va to'liq olib qo'yiladigan tish protezlardan iborat. Olib qo'yiladigan tish protezlarining asosiy qismlari: protez asosi, protezning asosiy qismi, egarsimon qismi, tishlar yo'q joyda joylashadigan qism, protezning fiksatsiyalovchi qismi, ilmoqlar va ilmoqlar sistemasi. Sun'iy tishlar protez asosida joylashadi. Protezning asosiy qismlari: protez asosi, ilmoqlari hamda sun'iy tishlar keltirilgan. Protez asosi protezning asosiy qismi hisoblanib, protezni og'izda ushlab turish vazifasini bajaradi. Asos pastki jag'da, alveolar sohada, yuqori jag'da va jag'da esa tanglay sohasida joylashadi. Chaynab bo'lsin sun'iy tishlarda protez asosiga va protez o'rniga tushadi. Yuqori jag'da protez chegarasi, lunj va lab tomonidan protez chegarasi, lab yuganchalari va lunj portiqlarini aylanib o'tib, o'tuv burmasidan 0,5-1 mm pastda o'tadi. Distal sohasi chegarasi, yumshoq tanglayni qattiq tanglayga o'tish chegarasi, protez asosi, yuqori jag' dimbog'larining to'liq yopishish lozim. Bu protez fiksatsiyasi va stabilizatsiyasini yaxshilaydi. Pastki jag'da protez chegaralari: pastki jag'da o'tuvchi burmasida 0,5-1 mm yuqorida o'tib, til, lab yuganchalari va lunj tortiqlarini aylanib o'tadi. Agar tabiiy tishlar saqlangan bo'lsa, 3-2 qismini qoplaydi. Protezlarning fiksatsiyalash turlari: anatomik retensiya, mexanik mahkamlash usullari. Anatomik retensiyaga
Ağız boşluğundaki tabi hosilelerden hosil bo'ladi. Yuqori javdan bog'i, yaxshi saqlangan alveolarlar, adgeziya, ağız boşluğu shilliq qavati hisoblanadi. Protez ilmoqlari mahkamlash. Ilmoqni birinchi bo'lim Motor 1764-yilda qo'llagan ilmoqlar qisman olib qo'yiladigan protezlarda ushlab turish vazifasini, ya'ni fiksatsiya vazifasini ta'minlaydi. İlmoq turları. Mana bu yerda ilmoqlarimiz keltirilgan. Bir yelkada ushlab turuvchi tayanch va qo'shma ilmoqlarni ko'rishimiz mumkin. Sun'iy tishlar turları. Ashyosiga ko'ra plastmassali, chinni va turli xil metallar metall qotishmasidan iborat. Protez asosiga bir kishiga ko'ra ximik, mexanik, diatorik va kramponlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat.